kanalatib sunnalatib bir 8 tepkami 9 tepkalarni kiyib rosa bir quromaylingizni sizlarga. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Qizlarni to'yini qilamiz. Ha endi nima qilamiz? Shunday qilib yashab o'tiribmiz. Ko'chadagilar. Endi men shunday bo'lay deymanmi? Iloji yo'q. Yig'lamang, yig'lamang. Endi nima qilaman? Men boyda qizi bo'lib qo'ydim, yig'lamang. Qo'sh. Tashqari taraf ko'rinyapti. Mana sesning holatda. Taraflarni ko'rishlaringiz mumkin, bu ahvoli mana. Ko'ringlar. Bu bir marta nurab ketib, keyinchalik mana guvalak. O'zimiz zavodiy qishloq tilida guvalak bilan mana duvar qilib urilgan ekan. Bir marta yiqilgan ekan, ko'cha taraf ko'ringan. Ana ikkitami? Asa ikkov xolos. Ikkov xolos. Xo'jayinchi. Xo'jayin. Xo'jayin ketgan. Nechi yil bo'ldi? 10 yil bo'lib qoldi. Men 9-sinf o'qiyman. Chiqib ketgan. 10 yil bas. Ko'p bo'ldi. 12 yil bo'ldi. 2003 yil. O'tiring Nargizaxon, o'tiring, o'tiring. 2003 yilda chiqib ketgan. O'sha bitta qaytib kelmagan. O'tirdi endi o'ldi hisobda-da, yo'q bo'lganda ku o'ldi. Xabar ham olmaydi. Yo'q, birov hech kim xabar olmaydi. Mana shu ikkita qizingizni o'zingiz oqtarab oq yo'q. Men mana turmushga chiqarib ro'zg'ori bo'lmadi. Ro'zg'ori bo'lmasdan keldi. Masjidda bu qizim ham. Hozir mengacha davlat tomonidan yordam puli yo'q umuman. O'zi emas, yordam puli olmaymiz. Davlatdan hech qanaqa pul olmaymiz. Hech qayerda ishlamaysizlar ham. Oldim, men qizligimda ishlardim hozir. Yetevoy endi ishga topshiraman, endi boshliq bilan gaplashamiz dedi. Endi aja devoga dedi, gaplashamiz, ishga kirgizib qo'yaman, tushunadingizmi? O'qiganmisiz? Nima? U bizda u paytda 11 yillik edi. Ha, 11 yillik. Ha, ha, ha. Unda o'qish bo'lmagan. Siz chi? Ben 9 yıl okuyacağım ben falan. O budalar işleyen, bir ay. Ondan ki bende iş yok ekendim. O yazan gibi barıp geliş ki yol kira kirek. Özü barıp geliş, barıp geliş yol kirası git bularken. Onda bu miydi? O şimdi bu miydi de bine ki özü... Sizler 300 bin evazge konkur yapsınlar. Ha, 300 bin ay. Ama bin salama. Geçeye manda bulup kimasıdı. Ötkür bop kalodu kelik. İltimas. Hozir ichimda yog'im yo'q, palonim yo'q, pekinim yo'q dedimidan ekigan. O berdi. O'shani nimasida men qo'l qo'yib 300 ming pensa oldim. Endi ertaga tug'ilgan kunimga deb kecha bozorga borib narsa qilib keldik. Endi aylan. Qarindoshlar xabar olib turadimi? Ha, endi qarindoshlar ham kelishib turadi. Ha. Mana ko'rdingiz, mana bu Yozyovon Farg'ona viloyati Yozyovon tumani nachalik militsiyasi. Bu sektor boshlig'i ham ekan-da. Ha, shunaqa, ha. O'shani biz hozir bitta joyda ko'rishib qoldik, shunaqa oila bor dedi. Yurib biz ham boramiz. O'shani o'rgangan deb kelodik. Mana sharoitlarni ko'rdik. Haqiqatan ham bir ayanchli ahvolda ekan-da. Shunaqa. Endi to'g'risi bunaqa uyda hech kim yashamaydi. Qo'rquv bilan yashar ekan-da. Hozir men kirdim. Azizlar, sizlarga ham hozir ko'rsatib o'tamiz o'sha joylarni. Devo teşrib yotibdi. Voy hali bir qattiq zilzila bo'ldi-ku, yana ham Alloh bizni saqlayapti. Ha, shunda yorilib ketdi, to'kilmadi. Chunki mana bunaqa sinchlikda. Ha, ha. Yog'ochi sinchlik. Sinchli uyim, tinchli uyim. Osha, o'shachi nima aytayotdim? Osha orqasini o'nglab bersalaring, bag'i turursinmikin, dedi. Xudo xolasa, Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Mana va'da berdi. Nechalik yil ertaga hokim keladi. Hammasi keladi. Xudo xolasa mana shu uylaringizni buzib, yana xalq ham qarab turmaydi. Bu bizning xalq hech qachon hech qayerda qarab turmagan, qarab turmaydi. To'g'ri turmaydi. Bilalashib hokimiyat bilan o'zimiz mahalla ko'y, Turizbek so'm bilan bilalashib shu uylaringizni chiroyli qilib bitkizib beramiz. Men necha yilga bilmayman. Yana ham men kelganimda ham xuddi shu uy. Tag'in ham pishiq ekan. Mana shu uylarga kelin bo'lib tushgansiz-da endi, ha? Mana yerda bitta kichkina uychaga kelin bo'lib tushganman chuqurga. Keyin mana mahalla ko'y to'planib yurib, mana shu yerda ikki yilda bitirishi berdi. Adam bag'dan fermerlar nimalar yordam qilib, mana shu yerda ikki yilda bitdi. O'zimiz shivobni etib kirib oldik, aynagi yo'q, mana shu turishi. Derazasi yo'q. Mana patolog nima bo'lgan? Qishin shu ahvolni o'tkazdingiz. Klyonka bilan. Başı kilyanka ekki kavat. Çıkarısı içki. Bu mahalle reisi havar yap durdu mu? Doğrusu ne? Mahalle reisi tez tez geladı. Geladı mı? Hani bir neseler kese berip getadı. Tez tez geladı. Berip durar mı? Ha, yakşı. Berip durgan mı? Yardam kılışı yaptı. Fakat şu yardam kulağı mıydı?
bizga yordam pul chiqarib bermaydi, biz yordam pul olmaymiz. Buni ham bir nimasini ko'ramiz. Mana o'zi nachalnik bilsa o'zi mana shu boshqarib bo'lib turibdi, xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Hammasi mana haliga nima aytmoqchi? Sizni bitta provagam qilib turaveringchi, bironta mashina. Ha, mashina olamiz. Bitta mashina kelib qolsa, ha, undaqa qarindoshim ko'payib ketadi mashina. Diyonalarim ko'payib ketadi. Diyonalarim, qarindoshlarim ko'payib ketadi undaqa qilsa. Bu sizning turmushingiz buzildimi? Bu qayergacha bo'ldi? Buvaga tushdi. Rossiya ham boyvachcha odamga tegdi, Rossiya ham boyvachcha ekan. Shu meni esimadim, endi farzandlik ham bo'lmadi, 3 yil ro'zg'or ko'rdim, farzandlik bo'lmadi, ajrashib ketdim. Yaxshilik bilan ajrashdingmi? Ha, yaxshilik bilan. Voy, qaynanam, voy, pastdan deb nima qilib o'rdi, oxir middamga tegdi, odamni nafsoniyatiga ham tegarkanda, ha, deb miyalovsa ham. Yo, oxir ajrashib ketdim, nima qilaman endi? Farzand bo'lmadi. Ba'zi 3 yil, 4 yil ro'zg'or ko'rdim, men farzand ko'rmadim, men birasha ro'zg'or qildim, farzand bo'lmadi endi, bari ajrashib ketdim endi. Endi hamma qaynayan bir qaynam ekir, endi nihoyatda bezillab qolgan. U qaynati birday urar ekan da boshiga qarab. Kelindimi? Ha, kelindi urar ekan. Urar ekan. Qo'ygan ovqatidan uyan topar ekan, shpirsi orqasidan axlat chatib turadi. Yaxshi ovqat pishirarmidiz axir, shirin qilib. Ha, buyurlardi, qilardim. Hop, mana ertaga kelamiz, sal qana ovqatlaringizni yeb ko'ramiz. Qana? Qanday tayyorlar ekansiz? Ay, xudo xolasa. Mayli, endi tola. Bu ham bir, bunda ham bir hikmat bor-da. Bunda ham bir hikmat bor. Nola bo'lmaydi. Kimidir xudoga shukr, noligan joyim yo'q. Mas 300 ming pensam bemoral yetyapti. Shukr keltirib o'tiribman. Alloh abada yetkazyapti. Xudoga shukr. Mana roza kirib qoldi. Rozaga ham Alloh mana ajoma sabr qanoqat kuch quvvat bersa Allohim yetkazib roza tutaman. 5 mahal namozim o'qiyman. Ashuna qil Allohdan tilayapman-da, Allohdan. Allohdan tilayapman. Voy meni rasmga olyapsizmi, bolam? Voy qo'ying. Qaldan beri olyapti. Va buni qayoqqa ketadi bu rasm? Yo, bu sizga qo'yib beramiz, yangi televizor olib beramiz. O'shanda ko'rasiz hali. Mana kunlarda. Yangi televizor. Pulti bilan. Pulti bilan, ikkita pulti bilan. Bitta sizga, bitta Nargizaxonga. Mayli. Rahmat, kelinchalik. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi, xola. Hech endi hozirgi gapda kimdir boylik berib, kimdir bir dardman qilib, xudo bir sinaydi-da. O'shanga hammasiga shukr qilib mana yashayapsiz. Yashayapman deyapsiz. Xudo xolasa borim, ha, o'shada. Xudo xolasa yana yaxshi bo'lib ketadi-da, bundan bir ikki marta bordi xola, endi yig'lamang xola. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi xolajon. Yig'lamang. Hali qizlarni baxtini ko'ramiz, hali gumullatib to'ylarni qilamiz, kanallatib, sunnaylatib. Bir 8 tepkimi, 9 tepkilarni kiyib rosa bir quromaylaysiz sizlarni. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Qizlarni to'yini qilamiz. Ha, endi nima qilamiz? Shunday qilib yashab o'tiribmiz. O'zlaringiz televizorlaringizdan ko'rasizlar. Shuni aytayapman-da. Mayli. Yo, xulosa yaxshi bo'ladi hammasi. Biz bog'cha, maktab hamma yo'q, ularda hech narsa yo'q ekanda o'shini gap. Buni hamchi bilgan odam biladi, bilmagan qolondaqa kazondaqa deydi ko'chadagilar. Endi men shuni olib bo'lay deymanmi? Iloji yo'q, yig'lamang. Endi nima qilaman? Men boyda qizi bo'lib boyda nevarasiman. Endi oldingida shuni olib bo'lib boy bo'lib o'tganmiz. Peshanam shunga to'g'ri kelgan ekan, iloji sabr qilib yashadi. Sabr qanoqat qilib yashab yurdi. Albatta, Xudodan so'raganingiz bor ekan, mana bo'lyapti endi, sekin-sekin yangi uylarga kirasiz. Ne'matini mana Xudo xolasa beryapti-da, xola. Mana. Ertadan Xudo xolasa qurilishlar boshlanib, tug'ilgan kuningizga yangidan yangi davr keladi sizga. Ertadan mana shu zilziladan qo'rqdim dedingiz-ku, mana shu uy buziladi ertaga. Bu uylaringizni ko'rib-ko'rib olinglar. Keyin ko'ra olmaysizlar, u yangi quramiz baribir. Xudo xolasa. Necha kunda bitadi uzog'i bilan? Xudo xolasa bir 20 kunda, 25 kunda bu bitib bunisini boshlashadi. Shikaturka qilinadi xolasmi bular? Yo'q, bularni rompomlari alishtiriladi. Ha. Eshiklari alishtiriladi. Yangi qo'yiladi. Yangi qo'yiladi. Mana ular buzilib, bular umuman tashaladi. Ha. Ichkariga kiradimi? Ha, 1.5 metr ichkariga kiradi. Qo'shni bilan teng qiladi. Yo'lga chiqib qolganda ichkariga kiriladi. Hozir ichkariga kiriladi. Prinsip qonunida 15 metrdan yo'lga beriladi degan qonun bor ekan. Chiroyli qilib quriladi xola. Mana bu yerda tandir xolalar bo'ladi. Haligi
Korda, yomborda, kuyoshda kuymaysiz non yopganingizdan. Shipir qilib beramiz, ha? Ha, ustini yopib beramiz, yangi qozon o'choq bo'ladi. Qozon o'choq qilib beramiz. Bitta Nargizaxonga, bitta nimaga? Nimamga deng. Ha, yaxshi. Shuna qodlarni qilib berishlar, mazza qilib, o'shanda kelgan, ha, qola. Kela, mali tutdi tagida, unga tutlar ham pishadi. Ha. Ikalamiz. Tut, tut, tut bu. Ha. Pishib bo'ladi. Pişkende bir tane alıp yorasılar. Kork bana, minde minde bulardı korktalıydı. Oğlum ne yaptık ya telefonu? Üstünüze onu orak yine o zaman gerek yoksa. Ben de konuştum şu. Ben de telefonu ya, ne kadar geçiyor. Yasanı konuşayım kireyim mi? Ne yasanım ne akılım? Şuna kadar. Yasanı çaydan üstüyemiz yendim. Kola, işte dua kılayım bizden kayıtıyla yendim. Ha, çay payı çaydık. İrtadan şartta sizge oğlu bulamız yendim. Vay, bu oldu. Hani ilahım, parvardigar oğlum, tanjolların sağ olsun, işlerinizge ummat versin. Parvardigar oğlum, bizden kaçmasa Allah'tan kaysın parvardigar. Nima niyat qilgan bo'lsak, hammamizning niyatimizga Alloh yetkizsin parvardigor. Yetamiz Xudo xolasa. Mana shukr qilib yashayapmiz. Bo'layapti. Boshqulik qilmasak bo'ldi-da. Ertadan tushishni boshlaysizlar. Ertadan Xudo xolasa beldi mahkam baylab. Ha, bo'ldi. Mashita sizga o'g'il bo'lib. O'tiramiz endi shartda. Mehnatlarni qilib. Xudoim nasib qilsin. Bo'pti. Choy poylaring. Mana uy ahvolini ko'rishingiz mumkin. Juda ham taraflar ko'rsa, qo'sh tashqari taraf ko'rinyapti. Mana sesning holatda. Mana shu holatda yashashgan bular bu oila. Oila mana 300 mingga 3 kishi. Qaraylar, bu 20 santimetr uje ketgan orqa tarafga. Ketmon ursa yiqiladigan uy bo'lib qoldi-da. Ketmon emas, bir qattiq bir pudasang. Ha, bu tarafga. Ha, tashqari taraf ko'rinyapti. Men bunday qilsak ko'rdi. Ha, ularni qarayman. Ha. Shu duvol ajratdi. Bu taraflari. Juda ham og'ir ahvolda oila tepa taraflari. Mana pol. Polani. Xudo xolasa. Ko'rishingiz mumkin bu. Bular ham 45 santimetrdan teshigi bor. Albatta endi buni ostidan sichqon, ilon, to'liq hasharotlar chiqadi-da bu joyda. Chiqadi-da, konechno chiqadi-da. Mana bu taraflarni ko'ramiz. Yorilib yotibdi. Xudo xolasa yangi bo'ladi, yangidan xalqimiz qarab turmaydi. Ona qani. Mana uni qarana. Ona qani. Uni shunday qilsa olib chiqyapti mana. Tegma, tegma, tegma. Ichki chiqqanlik battan ustimizga tushib ketmasin. Taraflardan. Materiali bir 50% chiqarkan yog'och materiali o'zidan. O'zidan chiqadi. O'zidan yog'och material chiqarkan endi. Şu üstte pula başka. Zaten şu çiğin yenge ekan. Şu çiğin yenge. Şu çiğin yenge ekan. Aşını yarın poşet oluyordu. Yoksa poşet bulardım. Bir takan açarı bilen yaplaşalım. Ben bu taraflarını görüşleriz mümkün. Ah oğlum bana. Görüyorlar. Bu bir merda nurap getip. Keyinçalik bana guvalak. Uzunluğunda o değil. Kışlak. Dolayısıyla guvalak bilen bana. Duvar qilib urilgan ekan. Bir marta yiqilgan ekan, ko'cha taraf ko'ringan. Taraflarda uy juda ham avariyali holatga kelib qolibdi. Taraflarda mana. Bu yer endi buzilib, 5-10 metr bo'lmagan ichkariga kiradi shu holatida endi bu joylar. 5 metrgacha. 5 metrgacha kiradi. 5 metrgacha kiriladi tashqari taraflar. Ana. Jasurbek maro nimalarni ham ko'rsatib yuboring. Uchoqdan deyman. Ola. Bu endi quyoshda, quyoshda qolar ekansiz yozda, qishda qor tagida. Ha, shunda bo'ladi. Ne bu tandir ham Xudo xolasa 7 ga bo'linibdi-ku. Ha, endi bo'lindi-ku ya.
Ha bunga ham bu 3-4 yil bo'lib qoldi. Tandirgan ham. Endi hali qor yog'morda qo'li urib, yorilib ketgan nonni zo'rg'a eplab yop qolamiz. Qashib ochadi, mas qizim qilgan. Oldin. O'zingiz usta ekansizlar. Qashib qilgan. Qashib ochdi. Xudo xolasa bular hammasi yangilanadi. Ularni olib tashlaymiz xola. Yas tandir qilib bering. Lang'illatib kelsa. Yo'q, qo'y. Ha, deb qo'y. Hammasiga to'lagan meni pulim qani. Ha, pensiyani olyapsiz 300 ming. Yas tandir 300 ming pensiya. Birini topsang, biri yo'q. Yo'q topsang, u yo'q, u topsang, yo'q yo'q. Bo'ladi, xudo xolasa. Produktda qilsang, boshqa yo'q. Buni yetmasa, bu jomni qo'yib turib. Ya, yopasizda endi. Ha, jomni qo'yib turib. Bo'yimni ko'ryapsiz, tandirga ham yetmaydi. Qizlar-chi, qizlar deydi. Qizlar yopishadi. Ha, qizlar yopadimi? Futarda dehqonchilik ham bo'lyaptimi, xola? Dehqonchilik. Ha, dehqonchilik endan katishga. Gilos bor. Bog' ekan-a bu taraf. Gilos bor, shaptoli, o'rik. Qashindaqalar. Tarafda. Uyingiz ham ancha kattagina ekan. Kartoshkalar hammalikin suv qolsa siznikini olmayaptida. Yo'q, xudo bergan yilida ularga. Yo'q, deydi Navruzdan keyin. Ha. Olib ketdimi sizlar keyin? Endi biz nomiga eplab qo'ydik-da buni. Shu yerda dehqonchiligimiz, da gilos. Olma, o'rik, aslar. Hammasidan bor. Hammasidan bor. Uyingizda agar nima qilmasa bo'ladi, meva chevalar. Bu taraf, o'sha bu taraf. Bu taraf. Qarabaqlar bormi? Bu ikki xolam, ha? Ma'bu xolam, ha? Ma'bu xolam, ha? Mana shu yashayotgan uylari. Ichkasini patalar. Ha, turchasim. Mana buziladi. Uni ichida shpaniyor bor, tiyvon bor. Qolishadi. Hammasi olinadi mana. Taraflari. Az uchun mana shu yerda yashab kelishmoqda ekan. Mana. Bu shu mahalla faollari bilan fermer akalarimiz tomonidan mana Ekson yo'li bilan qurilgan, hozirda qurilish jarayoni yana davom etadi. Shu kungacha to'xtab qolgan hozir mana. Endi bahorga chiqib qolgandan keyin davom ettirishmoqchi bo'lgan ekan. Mana yana battlarda davom ettiramiz. Endi yangi preyga chiroyli qilib, mana simlar hali ochiq. Montajlari qilinmagan, ko'rishingiz mumkin. Xudo xolasa yangi uy bo'lib qoladi mana. Mana. Mana ko'rishingiz mumkin. Ashidlar ham tushib ketdi. Mana avariyni qolar. 5 yil uy. Avariyni qolar. Kishilarni ko'rdilar, yana tashqarisi. Xudo xolasa mana shu uyda endi sizlar, bizlar hammamiz siz u biz birgalikda, xudo xolasa mana shu uyni bitkisak juda yaxshi ish bo'lardi.